بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزلر، مبارك ربيع الأول أيدا رسولمز عليه الصلاة والسلام تولد طبقان أيلرده وزاد وبركتن خسن خلقلر حقدا صحبت لشلين دوام تمس. Azizler, Allah Hak Subhanehu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah ve me arselnake illa rahmeteli alemin. Biz sizni bütün alemlerge rahmet olarak yubardik deyip Allah merhamet kıladı. Hakikatte ham Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün alemlerge rahmet bulup kirgen zatlar. O zatı ve barakatını hayatlarını organer ikenmiz, o zatı ve barakatını insanlarge kılayatken husnu muamelelerini, yetimlerge müşfikligini, rahimliligini, zayıf zuafalarga o'ta mehribon ekanligini ko'rganimizda beixtiyor azizlar o'zimizni xulqimizdan uyalib ko'zimizga yosh keladi. Butun olamlarga nur bo'lib kelgan zot, butun olamlarga rahmat bo'lib kelgan zot, qiyomat qoyim bo'lganda ummatlarini faqatgina shafoat qilishlik izni bilan peshonalarini sajdaga qo'yib ummatim deb ummatini shafoat qilishlikka loyiq deb topilgan zot qanchalik yetimparvarlar u qanchalik zaif va zuofolarga e'tibor mehribon mushfiqu biz qandaymiz. Kunlardan bir kuni payg'ambarimiz alayhi salot va salam hayitgohga chiqdilar. Kelayotdilar, ko'chada bolalarni o'ynab, yayrab yurganini ko'rdilar. Hammalar xursand, lekin bir chekada bir go'dak yig'lab o'tirar edi. Payg'ambarimiz alayhi salot va salam uni oldiga borib, "Ey bolam, nima uchun hayit kunida yig'layapsan?" Bolaning ko'rinishi ham, usti ham o'ta abg'or edi. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ı gödek tanımadı da benim otam İslam himayesinde alemden öttüler. Ben yetim bulup kaldım. Onam ise başkası gibi durmuş ki çıktı. Hemen arsamızını ular yediler, ular kiydiler, bana küçüge attılar. Kandayı kılıp kursan bulayı, kandayı kılıp kuleyi ki ben yetim bulup kaldım ki dedi bala. Şimdi Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam balanı kuleden üşlep. Haklesen mi? Ben seni ota bulsam. Haklesen mi? Ali radiyallahu anhu senge amaki bolsa, Hasan Hüseyin senge aka bolsa, Fatima senge opa bolsa dediler. Bola bildi ki gapirayotgan Rasulimiz aleyhi salatu vesselam ekanlar. Bola yig'lab turib xursand bo'lib qanday qilib rozi bo'lmay ya Rasulullah sallallahu aleyhi vesellem dediler. Haqiqatda bu juda ham katta baxt edi. Peygamberimiz aleyhi salatu vesselam bolani uylariga yetalab oborib uni kiyintirdilar, yedirdiler. Unga xursandchilik baxsh ettilar. Bola ko'chaga chiqib xursand bo'lib o'ynab yurganini ko'rgan boshqa bolalar hayron bo'ldilar. Oldilariga kelib, "Hozirgina yig'lab yurgan eding, endi xursandsan, nima bo'ldi?" dedi. Shunda bola tengdoshlariga qarab faxr bilan, "Qanday qilib xursand bo'lmayki, axir meni otam Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bo'ldilar. İmam Hasan, İmam Hüseyin'dek akamlar, Fatime-i Zahra'dek opamlar, Hazreti Ali radıyallahu anhudek amakim bolsa, qanday qilib xursand bo'lmay?" dediler. Bu gapni eshitarkan atrofida turgan ba'zi ko'daklar yig'ladilar. Hayron bo'lib, "Nega yig'layapsizlar?" dedi. "Biz ham yetim bo'lganimizda edi, deb orzu qilib yig'layapmiz," dediler. Qarang, Payg'ambarimiz alayhissalom bu yetim bolaga keyin ham ko'p e'tibor qildilar. Ammo Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam olamdan o'tganda bu xabar o'sha go'dakka yetib borganda ko'chaga chiqib yig'lab turib, "Endi men haqiqiy yetimga aylandim. Endi men haqiqiy g'aribga aylandim," deb yig'lagan ekanlar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam azizlar nihoyat darajada yetim parvar ediki, birortamiz bu darajada yetimlarga e'tibor qila olmaymiz. Hattoki Rasulimiz alayhi salatu vasallam bir necha marotaba o'zlarining muborak hadislarida yetim parvarlikka da'vat qilib, kim yetimni boshini silasa, kim yetim parvar bo'lsa, jannatda men bilan mana shunday turadi deb ikki barmoqlarini bir-birlariga tekkizdilar. Yelkasi yelkasiga tegib turadigan darajada jannatda Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamga qo'shni bo'lishni xohlar ekanmiz, yetim parvar bo'lmoqligimiz kerak. Qaysi jamiyatda yashar ekanmiz, qaysi zamonda bo'lsa ham, xohlaymizmi, xohlamaymizmi, jamiyatda doim yetimlar bo'lgan. Ota-onasidan ayrilgan yoki bir otasidan yoki onasidan ayrilgan, mehriga zor bo'lgan go'daklar doim topilgan. Biz o'zimizni o'zimiz ba'zan aldab qo'yamiz azizlar. Biz yetim parvarmiz, yetimlarning boshini silaymiz deb. Haqiqatda ham shundaymi?
bir atrofga qarangchi. Farzandlarimizga kiyim-kechaklar olib, ularni ko'ngil xushlik qilib, hayit kunlari, bayram kunlari hayitliklar berayotganimizda qaysidir bir xonadonda ko'ziga yosh olib, otam qani ekan deb turgan yetimlarni ko'z oldimizga keltira olyapmizmi? Mahallada bir inson olamdan o'tsa, uni janozasini o'qib kelgandan keyin hech birimiz bir-birimizga savol berib, bugun bir oilaning oila parvari, ustuni bo'lgan ota olamdan o'tdilar, ona olamdan o'tdi. Uni sag'ir-sag'ira bolalari yetim bo'lib qoldi. Endi ularning taqdiri nima bo'ladi? Ularga kim qaraydi? Nima qilamiz deb maslahat qilyapmizmi? Yoki marosimini kim o'tkazadi deb maslahat qilyapmizmi? Alloh bizni kechirsin. Uyda 4-ta 5-ta bolasi sag'ir bo'lib, dod deb, otam, onam deb yig'lab-yig'lab, qon yig'lab qolsa ham, uni uyiga kirib uyalmasdan otasi uchun qilingan oshini yeb chiqmayapmizmi? Qancha gapirish kerak azizlar buni? Nechi martalab gapiryapmiz, qaytaryapmiz? Axir yetim bor uyda, o'sha yetimni haqqini yeyishlikdaqa yomon gunoh yo'q. Ota-ona olamdan o'tgandan keyin uni merosini taqsim qilmaguncha, o'sha yetimda haqqini unga ajratmaguncha bu narsalarni iste'mol qilishlik umuman durust emas. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam yetimni molini yeyishlikni eng katta gunohlardan biriga qo'shganlar. Yetimni haqqiga xiyonat qilmaslikni chaqirganlar. O'zlari bir necha marotaba aytganlar, hatto Makkadan Madinaga hijrat qilib ketayotganlarda, Abvoga kelganlarda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuga, "Ya Abu Bakr, men yetimlar sultoniman. Otamni ko'rmadim, onamdan erta qoldim, bobomdan qoldim, amakimdan ajraldim, yetim bo'lib katta bo'ldim. Kim yetimning haqqiga xiyonat qilsa, kim yetimni xafa qilsa, u menga xiyonat qilibdi. U mening xafa qilibdi. Men yetimlar sultoniman," dedilar. Yetim parvaridilar. Qarangki azizlar, ulamolar aytadiki, yetimni boshini silaganda yuqoridan pastga qarab siling, pastdan yuqoriga silamangki, sochini qayirib yetimga azor berib qo'ymang, dedilar. Birgina boshini silashlikda xato qilib sochini qayirib unga azor berib qo'yishlikdan qaytargan go'zal dinimiz bor ekan, uni ovqatini yeb qo'yishlikdaqa og'ir jinoyat, og'ir gunoh bormi? O'zingiz o'yling, bir xonadonda yetimlari bilan qoldi, ota olamdan o'tdi, nahot shuni ihsoniga biz muhtojmizmi? Undan ko'ra o'sha bolalarni oldiga kirib, ularga o'zimizning yaxshiliklarimizni izhor qilib, nima kamchiligi bo'lsa qilib berishligimizdan kattaroq bizga savob yo'q. Rasulimiz alayhisolatu vasallam mana shunga chaqirganlar. Shunday ekan azizlar, atrofimizga bir qaraylik. Yetimi bo'lgan, ota-onadan ayrilgan yoki otasidan yoki onasidan judo bo'lganlarga yordam bermoq kerak.